Qashqadaryoda 8 yoshli qizaloq bog'cha hojatxonasi yonida olgan tan jarohatlari tufayli vafot etdi. Ijtimoiy tarmoqlarda e'lon qilingan xabar yuzasidan biz jurnalistik surishtiruv o'tkazdik. Tasvirlarda ko'rib turganingiz aynan mana shu voqea joyi. Bu yerda qizning qon izlari va shisha siniqlari sachrab ketgan. Ma'lum bo'lishicha voqea shu yilning 28-iyul sanasida Shahrisabz shahridagi 1-chi davlat maktabgacha ta'lim tashkilotida sodir bo'lgan. 2014-yilda tug'ilgan qiz bog'cha hojatxonasiga kirgan va singlisi tashqaridan hojatxona eshigini ochib yopib o'ynagan. Natijada hojatxona eshigining oynasi sinib, shisha bo'laklari qizni jarohatlagan. Voqeaga guvoh bo'lganlardan biri holatni shunday izohlaydi. Qamalib qolgan-yu, eshikni qizcha o'ynadi singlisi. Men ko'zimni olib turibdan shu narsa. Shunda kalam chiqaraman, men bu yerda o'ynama dedim. Eshikni qo'y, xonangga yuqar deb qo'ydim. Jin bo'lib qoldi, gapimni olib ketgandi deb. Shunday bochkamni endi yana yuvatdim. Men qoshiq tushib ketdi, bir nima shaqa qildi, mashina tushib ketdi-da o'yna. Men bo'ldi dedim, boya qiz o'ynagan bilaman, keyin eshikni ochib yopganini. Deraza sinnida deb kelsam, deraza singanda boya sen tuvaletga bo'lgan apasi, men nima qilib qolganim, meni qanday holatga shu anshiga kirganda, mashinchiroq shas kirgan, oyna bo'lagi kirgan. Qon ketyapti, men shunaqasi yotib qon ketyapti. Aniq bo'lishicha bog'chaning tayyorlov guruhi tarbiyachilari 8 yoshli qizaloq va uning singlisini shu kuni qonunga zid ravishda bog'chaga qolishga ruxsat bergan. Aslida marhuma qizaloq bog'chada ta'lim tarbiya olmaydi. Bu borada ayni paytda mudira vazifasini bajarib turgan mas'uldan izoh oldik. Jarohatlangandan keyin hamshiramiz birinchi yordamni ko'rsatdi. Shu paytda yordamchi tarbiyachi Erkayeva va Muxlisa shu bolachani ko'tarishib, birdaniga bo'yniga texnik, ya'ni mashina bilan shoshilinchga yetkazdik. Shoshilinchga yetkazilganda haqiqatdan ham ko'proq qon yo'qotdi qiz bola. U yerda ham o'kishiga birinchi yordam ko'rsatildi, baribir yordam ko'rsatilgan natijasida ham qiz omon qolmadi. O'sha yerda o'zi vafot etdi. Hamshira yonida turgan edi. Shahar maktabgacha ta'lim bo'limi mudiri holat yuzasidan barcha aybdorlar jazolanishini aytdi. Mana shu 8 yoshli bolani bog'chada qabul qilib olgan mudiradan tortib kim aloqador bo'ladigan bo'lsa, o'zim ham jazosiz qolmaymiz, qonun ustuvor. Ayni paytda jamoatchilikni jumbushga keltirgan holat yuzasidan Shahrisabz shahar prokuraturasi o'rganish olib bormoqda. Dilshod Nabiyev, Farruh Fayziyev, Qashqadaryodan tayyorlandi.